Siz boksyor taniysan O'zbekistonda? Konor. Konor. Konor Rossiyadan-ku. Qaysi boksyor taniysan O'zbekistonda? Novachi bu, KBM Yomeko. Og'abekni taniyman. Пошёл на. Bahodir Jalolov. Bahodir Jalolov, Bahodir Jalolov. Ya uka tushirdi. 100 dollar ko'rganmi bu? Yo'q, tan ko'rmagan 100 dollarni. 5000 so'm beraman, 20 ta anjuman qilsang. Давай, 1. Men bularni sport bilan tayyorlayapman, o'rtoqlar. Давай, 1, 2. Yo'q, 5 ta. Bırak pulimni bering, ketaman, bo'ldi, ishlamayman. 30 siz 1 2 0. Давай. 6 bo'ldi. 6. Ana, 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 ana. Mana shu jiyan uchun bitta laykcha. Ha jonivor, ha jonivor, ha. Bitta qo'l bilan 3 ta anjuman. Bos, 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 bos. Ya uka tushirdi. Лайк подписка. Nima? Лайк подписка. Otang dollar ishlamagan. G'olibni taqdirlaymiz mana. Endi yeylar bir-birlaringizni endi.